Buzoq burji vakillari, assalomu alaykum. Sizlarni kanalimda ko'rib turganimdan xursandman. Sizlar bilan Sulviya. Bugun sizlar bilan mart oyi uchun sizga taro bashorat o'tkazamiz. O'zingizga konsentratsiya qiling va tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Общая energetika, ogohlantirishlar va maslahat. Общая energetika yangi qanaqadir bosqich paydo bo'lishini ko'rsatmoqda. Yangilanish. Keyingi kartalar bilan davom ettiramiz. Так, семерка пентаклей. Keyingi kartalarda ko'rib chiqamiz qo'shimcha hammasini общая energetika qanday bo'lishini mart oyi uchun. Так, пятерка пентаклей, девятка кубков. Общая energetika o'zi aytib o'tiribdi, что siz qanaqadir bir chakash holatdasiz, qanaqa qarorga kelishni bilmayapsiz. Haqiqatan hozir ahvolingiz krizis holatda. O'zi umuman o'zingizning ahvolingiz, o'zingizni his qilishingiz ichki dunyodan, ichki holatda, tashqi holatda ham qaysi o'sha yo'l bilan chiqib ketishni bilmayapsiz. Ya'ni shunday holatki, siz o'zingizga bo'lgan o'sha hurmat, o'zingizga bo'lgan o'sha muhabbat, samatsenka. Mana shu holat ozgina sizda muammoga uchragan krizis holatda. Samatsenkangiz tushgan. Va hozir общая energetikada o'sha mart oyida ko'p buzoq burji vakillarimiz qanday chiqib ketishni o'ylash bilan asosiy ovora bo'lishadi. Hozir endi munosabatni ko'ramiz. Yolg'iz buzoq burji vakillarimiz, yolg'izlar uchun sevgi munosabati. Sizdan qandaydir bir o'zingizni o'sha ikkilanishingiz, o'sha ikkita variantda ham bo'lishi mumkin. Balki o'sha ikkita kishi bilan ham o'sha yozishma, internet aloqada bo'lishingiz mumkin. Balki o'sha orzu qilayotgan bo'lishingiz mumkin, o'sha bironta o'zingizga mos kelgan insonni uchratishni. Sevgi, muhabbatdan yolg'izlar. Va bundan tashqari siz hozir internetdan balki o'sha ko'pincha munosabatda aloqada bo'layotgan bo'lishingiz mumkin, yozma tarzda. Lekin aniq hozir o'zingizga bitta o'sha para topasiz degan holat ko'rinmayapti, lekin siz hozircha o'sha yolg'izlik holatdan chiqish maqsadingiz. Hozir endi uchburchak munosabatida bo'lgan buzoq burji vakillarimiz ko'ramiz. Uchburchak munosabatidagi buzoq vakillarimiz mart oyida juda ham ko'ngil ocharli, ko'ngil xushlik, hammasi joyida bo'ladi. O'zingizga yoqqandek o'sha har doimgidek xush kayfiyatda o'tkazasiz munosabatingizni sherigingiz bilan. Va bundan tashqari sizga hech qanday o'sha yomon karta ko'rinmayapti. Hammani ko'ngli to'q. Siz o'sha konfetno-buketniy period har doimgidek o'z holatida o'zgarishsizlar davom etaveradi mart oyida. Bundan tashqari ozgina o'sha koroleva mechey bo'yicha e'tibor berishingiz kerak. Balki qanaqadir jiddiy holatlar paydo bo'layotgan bo'lsa, muammolar, shu e'tiborli bo'ling. Balki juda ham e'tibor bermay qo'ygan bo'lishingiz ham mumkin o'sha yoningizdagi sherigingizga. Oila qurganlar uchun, o'sha oila munosabatida bo'lganlarga bu yerda sizning turmush o'rtog'ingiz yoki o'sha kutgan insoningiz, o'sha sizning insoningiz o'zini o'sha yaxshi holatida, o'zini bo'lgan holatida yaxshi pozitsiyada turibdi. Yetarli dohodi bor o'sha moliya jihatdan. Lekin shuni aytish kerakki, bu insonda aniq uchburchak munosabati bor o'rtalaringizda. Sizdan tashqari o'sha boshqa yana atrofdan ham
boshqa ayol kishi ham bo'lishi mumkin. Ko'pincha o'sha qanaqadir ish bilan bog'liq bo'lishi mumkin yoki ishdagi ishq yoki bo'lmasa o'sha boshqa bir ishlar bilan bog'liq bo'lishi mumkin chetdan. Va bundan tashqari bu inson o'zini pozitsiyasini yaxshi tutgani sababi ham sizga ham yetarlicha e'tiborini berib olishi mumkin, ham o'sha chetdagi boshqa kishi bilan qiziqqan ayoli bo'lsa o'shanga ham e'tibor qarata oladi. Umuman olganda pozitsiya ko'p kishini устраивает. Endi karyera bo'yicha qarasak, vaqtincha ishlay olmaydiganlarga siz o'zingizni hozirgi paytda qanaqadir pozitsiyangizni ma'qullamoqdasiz boshqalarga nisbatan. Masalan, olaylik, sizda ikkita o'sha variant ish sizga berilayotgan bo'lsa, taklif, siz qaysi bir sababga ko'ra rasshod bilan o'sha pul, moliya, ayniqsa birinchi o'rinda moliya jihatdan holatlarni o'rganib chiqmoqdasiz. Qayerda yaxshi ko'proq pul to'laydi, masalan. Qayerga borsam yaxshi o'zimga qarashim mumkin. Yetishadi menga o'sha pul topishlaringiz. Va bundan tashqari sizga agar bironta bir o'sha ular taklif qilayotgan usloviya yoqmayotgan bo'lsa, o'shalarni ham o'zingizni usloviyangizni aytgan holatda pozitsiyangizni himoya qilayotgan holatdasiz. Agar xohlasangiz любой vaqtda o'sha bironta ishga borishingiz mumkin. Lekin hozircha siz o'ylayapsiz, hali qaror qabul qilganingiz yo'q, ikkilanmoqdasiz. Ish qidirayotganlar uchun qaraymiz. Ish qidirayotganlar, siz qaysidir bir sababga ko'ra balki ishingizni vaqtincha to'xtatishingiz mumkin. Ba'zi kishilarga bu homiladorlik sababi bilan dekretga chiqish bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa ishga chiqmoqchi bo'layotganlar o'sha dekreti vaqti tugab, dekretdan chiqib ishga chiqayotgan bo'lishi mumkin. Shunaqa holatlarni ham ko'rsatadi. Ba'zi bir buzoq burji vakillarimiz agar o'sha sizga umuman erkaklarimiz ham bor, to'g'ri. Umuman ayollarga ham erkaklarga ham olaylik, umuman homiladorlik bilan bog'liq bo'lmasa, sizni holatingiz. Demak, siz qayerdadir o'sha boshqa ishingizni tugatib, balki yangi boshqacha ishga o'tayotgan bo'lishingiz mumkin. Yoki sizni lavozimingizni oshirganlaridan keyin o'sha yangi bir ishni topishingiz mumkin. Masalan, olaylik, internetda ishlashingiz mumkin. IT, mana shunaqa holatlar bo'lishi ham mumkin. Sizning yangi ishingiz o'sha chetdagi insonlar bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Balki siz logistika yo'nalishi bo'yicha ishga o'tib ketishingiz mumkin. Sizni o'sha logistika ishingiz ham sizga pul ko'proq keltiradi, ham siz qo'shimcha daromad olasiz, ham o'sha ishingiz sizni boya aytib o'tganimdek internet bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Chet eldagi hamkasblar bilan ishlashingiz mumkin, hamkorlik qilishingiz mumkin. Yoki siz o'zingizning ishingiz shunaqa chetdagilar bilan bog'liq bo'lishi ham mumkin. Bu ish topayotganlarga umuman agar ish topa olamanmi degan savol tug'ilsa, однозначно javob ha. Agar umuman общий olganda prosta ish topa olasizmi, ishga kira olasizmi deganda, ha, siz javob ha, siz topa olasiz. Sizga o'sha ko'nglingizga yoqqanday ish chiqadi. Va bundan tashqari pul jihatdan ham juda ham yaxshi holatda bo'lasiz. Yaxshi daromadli joy bo'ladi. Status ko'tariladi. Bu yerda status o'zgarishi ham ko'rsatilmoqda. Keyingisi ishlaydiganlar uchun, korxonalarda ishlaydiganlar uchun. Korxonada ishlaydiganlarga siz o'zi har doimgidek o'zingizni o'sha pulingizni olib kelayotgan pulingizga o'zgarishsiz mart oyida ham olib olasiz. O'zgarish kutilmayapti bu yerda. Sizda o'sha har doimgidek o'sha siz yaxshi topib kelayotgan daromadingiz ko'rinmoqda. Demak, siz o'z joyingizdasiz. Bu ham shuni ko'rsatmoqda kartalarimiz. Hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Moliya jihatdan hammasi yaxshi sizda. Ishingiz ham shu darajada yaxshi ketmoqda. Ba'zi birlarda boshlig'i yoki ayol kishi ham bo'lishi mumkin, yoki hamkasbingiz ko'proq ayol kishilar bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Biznesi borlar uchun kartalarning pozitsiyasini ko'rsak, biznesingiz kengayishi kutilmoqda mart oyida.
siz o'zingizga qo'ygan o'sha maqsadlaringiz bo'lsa, chet eldagi hamkasblar bilan hamkorlik qilish maqsadi bo'lsa, ulardan qanaqadir yordam so'rasangiz, bu yordam sizga keladi va bemalol siz o'sha hamkorlaringiz bilan bemalol ishlashingiz mumkin. Biznesingiz kengayishi o'sha tovarlaringizni chetga chiqarish bilan bog'liq bo'lishi mumkin yoki o'sha chet tildan tovarlar qabul qilish bilan bog'liq ham bo'lishi mumkin. Sizni biznesingiz однозначно kengayadi. Bu degani juda ham katta, yaxshi yangi pozitsiyaga chiqasiz, yangi bosqichga. Ancha daromadli joyga chiqasiz. Bundan tashqari yordam olasiz va boshqalarga ham yordam ko'rsata oladigan darajaga o'sasiz. Sog'liq jihatdan ko'ramiz. Buzoq burchi vakillari uchun yaxshi ikkita karta. Sog'liq jihatdan siz balki qanaqadir bir vaqtinchalik sizda olaylik ozgina agar настроениyangiz bo'lmagan bo'lsa, o'sha emotsiyangiz sizni sog'lig'ingizga ham ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. Sizga однозначно korol mechey analiz topshirish kerakligini mutaxassislarga, to есть vrachlarga, doktorlarga murojaat qilishni va yaxshilab o'sha tekshiruvlardan analizlarni topshirib o'tishni maslahat beradi. Bundan tashqari ba'zi birlarimizda, buzoq burchlarimizda farzandlariga balki e'tibor berish kerak bo'lishi mumkin. Balki farzandlari uchun qanaqadir analizlar bilan shug'ullanishga to'g'ri kelishi mumkin. Topshirib, sog'lig'ini ko'rib, tekshirish. Bu yerda farzand kartasi ham bildiradi. Hozirgi mana shu Paj jezlov. Shunga e'tibor bering. Endi boshlanadigan stadiyada bo'lishi mumkin, balki agar o'sha sizni sog'lig'ingiz aniqlansa, qanaqadir bir kasallikmi yoki bir nima aniqlansa, o'sha yetishmovchiliklar qanaqadir sog'liq bo'yicha o'sha endi boshlanadigan stadiyada bo'lishi mumkin. O'sha uchun oldini olish uchun o'z vaqtida analizlarni topshirib, sog'lig'ingizni tekshirishingiz kerak. Finansi, moliya jihatini ko'rib chiqamiz hozir. Mart oyida qanday bo'ladi sizda? Qanaqadir keladigan daromad, qanaqadir keladigan daromadlardan biriga ta'sir ko'rsatiladi sizni moliyangiz jihatidan. Qanaqadir o'zgarishlar yuz berishi mumkin. O'sha rus tilida lavочка прикрыли deydi, o'sha dostуп, qanaqadir dostуп yopiladi. To есть balki kimdir pensiyaga ketar. Bu yerda har xil bo'lishi mumkin o'zgarishlar, balki qanaqadir bir sababga ko'ra sizda qanaqadir o'zgarish bo'ladi. O'sha masalan olaylik, agar sizda bankda shot ochilgan bo'lsa, shot raqamingiz, balki o'sha shot raqamingizni tugaydigan vaqti kelayotgan bo'lishi mumkin. Shuni ham bildirishi mumkin, chunki qo'shimcha kartalarni qaraganda mana shunaqa variantlarni ham ko'rish mumkin. Bu yerda o'sha puxta plan bilan ishlaydigan o'sha munosabatlarda holatlar, munosabatlar emas, kechirasiz, holatlar, ishlar yoki balki masalan olaylik, siz oylik olardingiz naqd pul bilan, hozir o'sha qandaydir holatingiz o'zgaradi va siz hozir endi naqd pul emas, elektronniy holatga o'tkazadilar. Siz endi bundan keyin faqat o'sha elektronniy yo'li bilan pulni olishni o'rganishingiz kerak bo'ladi. O'sha pul olishingiz balki elektronniy yo'liga o'tishi mumkin. Sizga o'sha kartochka ochib beradilar. Kartalaringizga pulni o'tkazadi. O'shanaqa yo'l bilan ishlay boshlaysiz. Mana shunday qanaqadir o'zgarishlar bo'ladi. O'sha qanaqadir holat tugaydi pulingizda, pul bilan moliyangiz jihatidan va qanaqadir yangi boshqa rejalar ko'rinmoqda va bu rejalar o'sha internet holati bilan, elektronniy ko'rinish holati bilan bog'liq bo'lishi ham mumkin. Mana shu o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Ba'zi birlarda esa balki o'sha pul keladigan holat tugashi mumkin. To есть masalan olaylik, ishdan ketdingiz. Agar siz ishdan ketgan bo'lsangiz, tushunarli holat,
siz boshqa o'sha ishlamaydigan joyingizdan sizga boshqa pul o'tkazilmaydi. Mana shunaqa holatlar ham, o'zgarishlar ham bo'lishi mumkin. Hammada har xil, hamma o'zini o'ziga bo'lgan mos keladigan holatni o'zi qarasin, chunki bu общий расклад. Endi ogohlantirishni qaraymiz. Ogohlantirishda karta отшельник chiqmoqda. Bu nima haqida aytish mumkin? Qo'shimcha kartalar bilan hozir qaraymiz. Nima uchun aynan o'zingizni o'sha yolg'izlanish, odamlar bilan uncha ko'p aloqada bo'lmaslik holatiga, pozitsiyasiga o'tib qolishingiz mumkinligini ko'rsatmoqda. Yolg'izlanib qolishingiz mumkin. Yolg'izlikni istashingiz mumkin balki. Nimagadir uncha ko'p insonlar bilan aloqa qilishni xohlamasligingiz mumkin. Yopilishingiz mumkin odamlardan. O'zingizni ichki his-tuyg'ularingizga mana shu gluboko analiz qilishga o'tib ketishingiz mumkin. Bu ogohlantirish sifatida kelmoqda sizga. Nima uchun aynan shunday? Chunki hayotingizga o'zgarishlar kirib keladi. Juda ham jiddiy o'zgarishlar. O'sha o'zgarishlar bilan bog'liq bo'lishi mumkin. O'zgarishlar bu oilaviy sharoitingiz oilaga bog'liq bo'larkan. Aynan o'sha oila a'zolaringizda o'sha ayol kishiga ham bog'liq bo'lishi mumkin. Demak, variantlarni ko'rib chiqamiz. Olaylik, siz bir o'zingiz yolg'izlanib qolgansiz. Hayotingizda o'sha masalan yaxshi ko'rgan insoningiz uchratishni xohlardingiz va sizga hozir imkon qadar shunday imkoniyat kelyaptiki, hayotda ogohlantirish sizga aytmoqchi. Yolg'izlik vaqti sizga tugashi mumkin. Sizni hayotingizga o'zgarishlar kirib keladi. Oila quradigan darajada o'zingizga mos kelgan insonni uchratishingiz mumkin demoqchi kartalar. Va o'sha holatni, o'sha momentni qo'ldan boy bermaslik kerak. Bu bitta variant. Yoki bo'lmasa oilalilar bo'lsa, oilalilar agar qarayotgan bo'lsa, o'sha oila a'zolaringizga пополнение bo'ladi. Oila a'zolaringizda ham o'sha oila ichida ham o'zgarish paydo bo'ladi. Пополнение deganda bu olaylik sizni yaxshi ko'rgan ayolingiz homilador bo'lsa, balki farzand dunyoga kelar va o'shanda oila a'zo to'lishi kutilmoqda uyda. Yoki olaylik, to'y marosimlar qanaqadir o'zgarishlar bo'lishi mumkin hayotingizda. Qarindoshlarda aynan sizda bo'lishi shart emas, balki qarindoshlarda ham o'sha to'y marosimlar orqali to'lish, oila a'zolaringiz to'lishi kutilmoqda. O'sha to'y marosimda ham tushunarli holat, kelin kuyov paydo bo'lgandan keyin oila a'zolaringizga o'sha to'lishish kutiladi-da. Mana shu ma'noda tushuntira oldim deb o'ylayman. Sal chalkash gapirdim cho'qida, kechirasizlar. Maslahat kartasida esa bu moment bizada qanaqadir bir seriozniy bir qaror qabul qilish kerak bo'ladi. Masshtabniy, ancha yaxshi puxta reja tuzilgan holatda qanaqadir qaror qabul qilishingiz kerak. Qanaqa puxta reja? Hozir dalshi qaraymiz. Yana o'sha keyingi kartada ham отшельник chiqmoqda. Puxta reja bu sizni yolg'iz qolmasligingizga bog'liq. Nimagadir aynan buzoq burji vakillari uchun juda ko'p ogohlantirish ham maslahat kartalari ham aynan o'sha yolg'iz depressivniy holatdagi o'tirgan holatingizdan chiqishni maslahat bermoqda. Demak, bu karta sizga yana bir marta maslahat aytmoqchi. Sizni mana shu yolg'izlanib qolgan holatingizdan, qanaqadir ikkilanib qolgan holatingizdan yoki o'sha depressivniy holatga tushgan, mana shu imkon yo'q yoki bo'lmasa bir yaxshi holatlarni kutmayotgan, rezultat bo'lmayapti deb o'ylayotgan bo'lsangiz, bu qanaqadir bir ishlaringizda bu maslahat kartasi ham aytmoqdaki, siz unaqa yomon fikrda bo'lmasligingiz kerak. Hayotingizda o'zgarishlar kutilmoqda, hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat o'sha kelayotgan imkoniyatni qo'ldan boy bermasligingiz kerak. Xayr, sog' bo'ling.